Gullarimni yig'ib, xonamga olib kirib qo'ydim. Ertalab bizda tuman tushdi. Shuning uchun mana gullarim hali ho'l, qarang. Ko'tara olmasdan egilib qoldi. Mana. Chiroyligini qarang. Xonamdan hidlari kelib, chiroyli bo'lib turishadi-da. Uni qarang. Qanday chiroyli, a? Qanday chiroyli. Shudring. Suvlari hali qurimagan. Mana bu gerginni qarang, buni go'zalligini qarang. Go'zal, qanday chiroyli, qanday go'zallik bu. Oxirgi ochilganini olib keldim. Qani? Hidi yo'q, lekin hidi borga o'xshaydi. Tabiatni hidi keladi, tabiatni, o'rtoqlar. Juda go'zal. Juda go'zal go'zallik. Mana xonamda, xonamga hid berib, go'zallik berib, chiroyli bo'lib turadi.